Похуй emasmi Nima senga? gap, Jekinchan? Tinchmi? Nima deb Похуй aldayapsan emasmi deyman. auditoriyani? Nima deb aldayapsan? Seni sikaman Qochib deyapman. yuribsan-u, qochib yuribsan-u tag'in. Sen Bekin o'ynayapsan-u, qo'toqdan kattagingga. qochamanmi? Man Meni ko'chadaman, долбоёб. man ko'chadaman, mana qara, ko'chada yuribman. San kattagingga bekim olgansan, qochyapsan. Et, Ey qara. lokatsiya, boraman hozir. Jinni Jekichan, kulmamanga. Necha marta tashladim Kulma, senga qo'toq lokatsiya. kulmamanga. Necha marta tashladim senga? Sen manga tashladingmi shuni ayt manga. E, sen hozir bu qo'toq mana pastdagisi menga tashlamading, Habibga tashlading desa, sen menga tashlamading desang, Voy. voy qanaqa kino qilyapsan senlar? E? Auditoriyani просто aldiysan-da, o'zi O, auditoriyani sen aytmading-ku yo'q. bizga. Mana men Toshkentdaman deb aytmading-ku. I Men endi bildim. Kecha bildim men. Kecha kech payt bildim sen jalab. Toshkentdaligingni. A kecha keldim o'zi Toshkentga. Oy, Qayerga kelaman Jekichan, boshqa? kattagingdan chiqib, Jekichan. Bo'ldi, qayerdasan? Mayli, qachon Kel, gaplashamiz? kel, Hozir mana, kelasanmi? kel, kel. Ko'ryapsanmi mana Beruniy. Beruniy shunda to'g'risidaman. O'tingga Kel, sikaman kel, ketib kel, qolsang, Jekichan, o, kel. Bitta shapaloq beraman, kel. Kel, senmi? shapaloq. Voy jalab. E menga Ya qara, bitta bo'ldi, gapimni bo'ldi. eshit. Habib, bo'ldi. Boraman. Eshit, menga qara Qattaligini Habib. ayt, hop, qattaligini ayt sen. Bo'ldi, Ey, 19 aytolmaydimi? kvartal Kattagini Chilonzordamisan? bekib olgan. E, Aldovuradi. Otni qo'tag'i menga Otni qara. yo'q bo'ladi o'zi. Gandom kalla. Senlar Oy. kelsang men qochamanmi? Senlar kelsang men Ha, qochamanmi? Sen qochasan, kimsan ha. menga yanglishlar? Ö, Son Qara, aql, bu qo'tag'imcha hali chiqmaydigan kelmagan ham bu, bolasan. hali kelmagan ham bu. Любой joyga kirib Voy oladi, jalab. man keldim deb qo'yadi Toshkentga. Lokatsiya tashlamayapti. Ya, menga qara. Sen gapni eshit. Mana. Lokatsiya tashlamayapman. Auditoriyamdan so'ragin, bu qatligini aytadi. Mana ke. Auditoriyam ko'tingga sikib qo'yadi seni. O'zingga javob ber, o'zing orqangga o'zing javob ber, Jekichan. Ya, qo'toq. Menga qara. San uyda Xo'p, yotibsan, qachon man kelasan? ko'chadaman mana. Ko'tingga sikay. Qishloqdamisan, qishloqdamisan hali ham interneting yaxshi ishlamayapti. Ha, qishloqdaman, qishloqdanman. Yaxshi, E, omadiga bo'ldi, bersin, bo'ldi, charchama. bo'ldi. Hop. Bugun kechga O, ko'rishamiz, tayyorlanib kelgin. Soat nechida kelasan? Qo'toq, soat sen man ayt, hammani oldiga ayt, soat nechida kelasan? 7da ko'rishamiz. Men senga lokatsiya tashlayman, kelasan. Kelmasang, o'zing Bo'ldi. bilasan kimligingni. Bo'ldi, sen Charchamagin, kelasan sog' bo'lib zetgan qolgin. joyga. Eshitasan? Jalab. Charchamagin, man Bu men joyga sog' borma, sen qo'yaman. tasha, faqat menga qara. Bu 5 Beshing bu sikamanmi, 5 долбоёб. mujiklarga tashlanadi bu. Bu 5 mujiklarga tashlanadi. Sen bilasan, o'zing Baqa bitta kimligingni. mujik menman, baqa mujik bitta menman. Sen ikkalang mujikman deb hisoblama, Oy, долбоёб. jinni, senga tashlamayapman, 5 Asilxonga tashlayapman. Sen mujik emassan. Asilxon mujikmi? Kechga sen kimligimizni ko'rsataman. Tushundingmi, Jekichan? Bo'pti, charchama. Ya.